Eng arzonda sizlarga arzon narxda Shineray X30L avtomobilini ko'rsataman. Заводской CNG motorlarda ekan, o'sha CNG заводской gazlarda, holati juda ham zo'r, ranglari qop-qora, краска lari top-toza, yengidek holati. Bemalol ko'rib ko'rsatib, проверка qilib tekshirib olishingiz mumkin. Salonlarni ham anaqasi juda ham приятный holat turibdi. Заводской CNG 14 300 kilometr yurgan. Hamma yog'i zo'r holat turibdi. Konditsionerlargacha, kalitlar ikkitalab, mana бирка largacha hamma narsasi ko'rinib turibdi. 2023 7-oy ekan. Xo'p, 90 kilometrlar konditsionerlargacha bor tepalarida. Bemalol orqa tomonlari ham muzdek bo'lib, maza haydab yurasizlar. Holati zo'r. Mana metan gazlari ham orqa tomonlarda turibdi. Заводской mashina, сток holatda, hech qanaqa aybi nuqsoni yo'q, yengidek turgan bitta mashina bu ham X30L. Bilganlar biladi bu mashinani. Narxlari ham, xudo xohlasa, zo'r. Maza qilib olib haydashingiz uchun eng arzon kanalimizda tekis 11 ming dollarga beraveramiz. Ulgurib qolinglar, bosib tashlanglar.